Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. Din ve Hayat namlıq sohbet programımızın növbetdeki sanıda selbi uçurları qandaq taqabul turuş gerek degan temada toxtalımız. Programımızın aziz mehmini Şarkı Türkistan Ülemalar Birliği Azası Tadqiqat bölümünün müdiri Ustaz Muhammed Yusuf Qarajim boludu. Qarajimning qimmatli vaqtlardan chiqarib kelganligi uchun rahmatimizni bildiramiz. Programımızdan şu selbi uçur degan nima uçur vasıtırda orunsuz lakin bazı tanqidlarni yezib tarqitib qo'yishning o'zini selbi uçurga tushiramiz degandan boshlasak qani marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Emdi selbi uçur degan emdi insanı rahatsız kıldığan, insanı ilgirleşten tusap koyduğan, iradesini boşaştırdıgan, insanı ziyan yetkizdigan, ziyan yetkizmegen takdirde o insanın ki ruhi haletini bozuduğan, psikikisini bozuduğan, rahatsız kıldığan, aynı uçurlarının hemmesi selbi uçur deyimiz de. Hem bu tor vasıtlarda insanların ki mesela birini tenqitledim deydi o, bir reddiye qaytırdım deydi o. Hem de urulluq, mesela resmi hem de ilmi usulda obzor yazsa, bu ilmi her tarafın kubul kılındığan bir metod hem de ucağı o. Hiç qasının anda ilmi usulga toğru kelmeydi emdi. Aşındaq birisini hakaretligen, bizge til yağdıgan, birisini eyiplegan, endi binasını bilmey turup, nurgunisi binasını bilmey turup, aşındaq müyda tenqitleydigan. Bu tenqitledim de emeliyat tenqit emas emdi o. Tenqit degen emdi haqiqi şu ilmi usulda obzor yazış bilen boldu. Yaki aşı kişininki üzü bilen körüşüp tüzütüp koyuş boludu da emdi o. Endi bundaqalıqı bir narsanın kıymetini tüvenletiş için tirişiş, yoki özününki bir açığını çıkarıp olish, yoki har xil g'arazlarda bo'lsin, ularning hammasi shu salbiy uchurga kirdi, salbiy uchurga kirib insonlarni o'zini ilgirlashdan to'sab qo'yishga tirishayotgan va insonlarga ziyon yetkazish maqsad qilingan salbiy uchurlar deymiz endi shuni. Haqiqatan shu uchur vasitlarida ko'raman. Ba'zan orunsuz lakin de bazı geplerini iş arkalık, yazış arkalık, şimdi kişilerge, nurgulluğun taraflarga gep tartıp hücum kılıdığan. Zaten bu nasımı akıl ilgileri bunun perva mı kılmaydı ama nurgulluğun kişilerin dikkatini çekip bulup mu kıymetli vaktlerini elip moşunda kılıvatlan ahvalı kırnıvadıdı. Yani şu selbi uçurlarının ki ziyalılar hakkında bir düşünce bergen bolsalar. Selbi uçurlarının ki zinemde İnsan eğer aşınınğa selbi uçlarga köngül bilip koysa, köngül bilip geçse, ben şunu rad qaytursam bulat dep qilsa, bunun vaqti israf oldu eken. Vaqti israf oldu, özünün vaqtiga ziyan, ömrüge ziyan, nurgun qılmaqçı bolgan işlerini qılanmaydı. Mesela endi bu nima selbi uçur to'g'risida ilmi tecrübelerge asasen psikolojiya mutaxassisler deydi. Ta'lim terbiye yaxşı bolmagan ailelerde, aşındaq muhitda bir bala Kur'an'a yetküçe 250 mingdan artıq selbi uçur anlaydıgan. Bu selbi uçurun içinde sen bulumsuz, senin kulağına hiç işkemeydi, senin boğunun muşu, sendeki balı bulamdı, sen demişki başkalardaki boğmaysan, başkalarının balısındaki boğmaysan, diyen ki oxşaş aynı naydı. Hemmesi selbi uçur. Bu derhal tesir kılmagan bilen keyin mi da oylap bir bala bir iş kılmakçı bolsa, benim hoşunda bulumsuz, kulağına işkemeydi, yaramsız diyendir kılanmaydıgan oxşayman dep çekinip de, o selbi uçurunun intayin bekcik zihni bağımdı. Kur'an-ı Kerim möcüzesi bilen tadqiqat elip beriyotgan Ustaz Abdudayim Kohli deydi. Siz mыңыңызны şu bir yürüş texniklik üsküllerde bilin deydi. Bu mыңыңызga yoshurun mыңaga avatilgan her qandaq uçur sizninki iradingizga, g'ayratingizga ve psikikingizga chuqum ta'sir ko'rsatadi. Şuna aynı selbi uçurlardan özünüzni qaçırın, selbi uçurlarni o'qimang, özünüzning mingizga özünüz ega bo'ling deydi. Özünüzning mingizga özünüz ega bo'ling. Agar özünüz ega bo'lmasangiz, jamiyatdagilar, do'stlar va tordikilar,
xizmatdoshlar, u deydi, bu deydi, boshqalar ega bo'ldi. O chaqda siz shuarlar to'laydigan, amaliyat ish qilolmaydigan odam bo'lib qolasiz deydi. Endi menga nihoyat bak ta'sir qilgan bir narsa Saudiya Arabistonning islom bilimlariga Aizil Qarni degan Abdullah ibn Aizil Qarni degan islom mutafakkirlaridan biri hamda Saudiya Arabistonning eng katta olimlaridan. O axiran vajadtu saada degan bir kitap var. Şu kitapda en ahir men saadatni topdim degan kitap hamdi. Şu kitapda deydi, men şu bir narsa yezishga boshlagan vaqtimda deydi. Bunda maqola yozib, kitob yozish, bunda yozib nashr qilishga boshlagan chog'imda qattiq hujumlarni qilib ketdi. İhya Ulumuddinninki Muhammad Abu Hamid al-G'azalininki bazı axloqlardan, aşı kitobdan naqllarni keldi binoz yazsam, bu İhya Ulumuddinni o'qib bakmagan adam bu da binasini yazdı deydi. Amaliyat halbuki men o'ttir maktabda İhya Ulumuddinni ustozim, muallim bizga topshirib, yil oxirigacha o'qib bo'lasizlar deb necha qatim o'qib, ashundan imtihon berganmiz deydi. Shunda o'qigan bir kitob. Endi shunda dedi, shuning bilan bir kunlar men bir oygacha raddiya qaytirishlan bo'ldim. Bir varaq binasi yazsa menga, men 2 varaq raddiya qaytirma. 2 varaq yazsa, 3 varaq yazsa, shunda qilib bir kuni dadam deydi. Dadam o'qimagan adam deydi. Dadam o'qimagan ilmning so'ngini bilmaydigan bir adam. Nima ish qilyapsan deydi. Shunda binasi yazsam raddiya qaytirib ekan, binasini yezib ekan, qalaymagan shularga raddiya qaytirib, andaq emas, mundaq deb tushundiryapman. Sen ularga nechta tushundirsanmi, bir yezib berdi. Sen ashlan bazarni qizitib beramsan. Sen to'xtagin buningdan. Qat'iy o uçurlarga qaramagin, sen o'zing yo'g'i mengayvergin, az vaqtdan keyin sen bilib qolasan dedi deydi. Ma'qul deb ben dadamning gapini anglab, shundan keyin o'zimninki tadqiqoti bilan, o'zimning yozdigan kitoblari bilan, maqolalar bilan shuning bilan bo'ldim. Hech qanday qarmadim. Bir oyga qolmay bana qarshi binosi yozib qolib, faqat tugudi deydi. Chunki bozor chiqmagan ekan, bikim uni gapini qilmagan ekan, o qilgan gapiga raddiya bergan, shuning bilan aşağıda o'ldi, tugudi deydi. Endi men aşında nima qilmancha normalda men o'sha salbiy uchurlarga, tanqidlarga nima deydi, u deydi faqat qarmay. Bekimlar so'raydi masalan, o sizlar nima to'g'risi unda debdi, munda debdi. Degan bo'lsa mayli. Sizlar uni to'shmasan bu degan bo'lsa mayli deyman shu. Masalan hamda bundaq bo'lish hamda insoniyat dunyosida Odam alayhisalomdan tortib payg'ambarlarning qissalarini bilamiz-ku. Payg'ambarlar Alloh taologa chaqirib insonlarni sizlarni men hech qanday da'vat qilganim, hech qanday ujrat olmayman, sizni hech kim talab qilmayman, Allohning yo'lida sizlarni Allohga boshlayman deb chiqsa, shuni haqoratlab, kazzob, majnun, sarang, aynda deb demaganlar yo'q-qanda, tamam o payg'ambar hamda. İnsanlarga desak masalan, Thomas Edisonni deyli. Hozir shu tokdan biz foydalanyapmiz. Shu tok bo'lmasa hozir studiyada o'tirolmaydik, shu ishni qilmaymiz, shundamanda. Endi bir tokni ijod qilish jarayonida 5000 qatim aşu 4999 qatim mag'lub bo'lib 5000-ci qatim g'alaba qilib tokning qilini kashf qilishdi chamdi. Shu jarayonda men mushuni kashf qilib, ashuni tapatdim, mushda bir lampochka yasaytdim desa, o chaqalda ilqimanda gazliq bir chiroqni yontirgan zamonda. Aynda desa jamiyatdagilar xili olimlimi ya bu sarang sen. Hatta bazı matematika hisobi bilan chiqirib turib, seni mumkin emas anda binas qila olishing deb ajrayini shunda yondiribgan. Yondosimi bu ashunda qattiq turib men oxirgacha qilaman deb 400 dan ortiq maqolasi bor ekan shu nima to'g'risida. Shu o'zining tadqiqot to'g'risida. 5000 tajriba elib borgan gap. Endi bu kishilar bu 5000 qatimliq tajriba elib bordingiz, bir qatimda g'alaba qildingiz, qolganning hammasi mag'lubiyat desa, mag'lubiyat emas. 4999'i shu g'alabaning yo'ldagi meningki shu bosqichlarim bu deb aytadi deganda, shu odamnimi shuni tayyor qilish jarayonida rayni yondirib, buni deb qilmaganlar qolmabdi ekan hamda. Lekin shuni ijod qilib qopti, mana musulmon kofir hammadan foydalanyapti damda uningdan. Shunday gap hamda dunyoda. Bunda uchurlar haqiqatan bak ziyonliq, uning sal qarashga bo'lmaydi. Ammo bu aqlli odamlar buningga bakalik o'zini ufurtib ketmaydi. Ammo buningki ziyni tarix qaraydigan bo'lsak, nurg'unlagan inoq oilani arib etgan vaqaliklar var. Yaqin do'stlarning o'tirisini arib o'talaydi. Hatto davlatlarni o'rib etgan qissalar bor. Hatto shu Osmonlining nimasidami? Endi
aşında uçurlarını taqtiş arqılıq, gizitlerini çıqırış arqılıq, musulmanların nimesini düşürüp, aşında qutrat qilish arqılıq, özünün nimesini maqsadiga yetken. Bazı shayatinlarni bu mu? Biri şu haset, yani bir bazı muayyen garazlik kişiler onun keynida aşında nemeli bağındı, düşmanla bağındı. Düşmanla onun nim qilish arqılıq, ta'minlash arqılıq. Bunda qarab baqmız bazı şunda isil xizmat qilayotgan odamlarning xizmatlariga qaratami, nachar uchurlarni yozish arqılıq jamiyatning xalqni qaymoqtirdi. Xalqni qaymoqtirdi. Muşunda işler arqılıq nurg'unlagan nimani ko'rdik. Zaten bunun zihnini sanab tüketkili olmaydı. Bu hakikaten zihni pek köp narsa. Birinciden aileni, dostlarının oturusunu qilgan bo'lsa, şu yuqori devletlerini bulup mu yaxshi xizmat qilayotgan, meyli yazıqchilik sohasida olsun, meyli siyosiy rahbarlik nimalarda o'rinda olsun xizmat qilayotganlarning ki ruhiga zarb berish. Ularni imkon shu ishdan voz kechtirish nimasini bor ekan endi. Endi biz shunda bir salbiy uchurlarga qanday taqabul qilib bo'ladi buning bu yo'llarida? Endi bunga biz taqabul turishda Alloh taolaning kalomini anglab, Alloh taolaning şu tavsiyasi bo'yicha taqabul tura olamiz. Masalan, o'z vaqtida şu mushriklar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga shunda aziyat berib, hatto jismoniy, ma'naviy aziyatlarni berganda shunda aziyatlarni bergan chaqda Allah Teala Resulullah'a vasbir ala ma yaqulun dedi. Ularniki seni mecnun, sarang, kazzab, bu degan gaplarga sen sabr qilgin. Ular bilan tang bo'lmagin dedi. Onu yani vasbir ve ma sabruka illa billah ve la tahzan alayhim ve la taku fi dayqin mimma yamkurun dedi. Sabr qilgin, sen sabran faqat Alloh bilan bo'ldi. Yani Allohninki kuch-quvvat berishi, madad berishi bilan sen mushu sabr qilib, chidamliq bo'lib, mushu ishni o'tkazib o'talaysan. Ularniki gap so'zlarga, qilmishlarga sen unga g'amkin bo'lib ketmagin. Ularniki hiyli mikirleri üçün ko'ngling sıkılmasın. Ko'ngling sıkılmasın. Çünkü ularning hiyli mikirlerini berbat qilgili men ba deydi Allah Teala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu boyunca mangdı. Aşı boyunca mangdı. Şunchacık düşmanlarninki üstüden g'alaba qildi ahirda hamda. Biz her bir Müslüman yani Allah Teala'nın şu sözünü örnek qilib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemninki aşı tarixini, aşı siretini ve aşı qilganligini o'zimizga ulgu qilib ayda mangitgan bo'lsak, albatta har qanday qiyinchilikning ustini g'alaba qila olamiz. Hamda shuning bilan biz Qur'onning yo'li bilan manganligimiz uchun Alloh taolaning yordamiga va madadiga erisha olamiz hamda. Bu vaqtda salbiy uchur qalayotgan uchur taqatgan odamlarga nima deydi? Hamda Allohdan qo'rqish kerak. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid deydi. Bu oyatni hammadan o'qiydi. Lekin insonlar buningga diqqat qilmaydi. Masalan, şu ba'zi odamlarni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir aziyat bergan. Peygamber Aleyhisselam'ın cık aziyet vergen o. Akıstan bile namaz okup durup, mecitten çıkıplar Resulullah'ın gıybetini kılıp, ailesi doğrusu da, üzü doğrusu da şunda bulmuğur geplerini kılıp, aynı kılgan münafıklığı olanda. Şu çağda Resulullah bir kadın minberge çıkıp, tili bilen iman edip, tilinin uçuda iman edip, kalbine iman kemigen kişiler, Müslümanlarını eyiplemenler, Müslümanlarının eyibini izlemenler, kim ki bir Müslüman kardeşinin eybini izleydiken Allah Teala onun eybini izleydi. Allah Teala kimnin eybini izlese onu resva kılmayı koymaydı. Hatta uyunun içinde olsun, aşağıda olsun resva kıldı Allah dep Resulullah ayında dep nim kılganda. Demek şu çağda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunda belki aşularınki eziyetlerden bolmuğur ayında geplerden bekcik rahatsızlangan bir aram boğan hem de insanlar Allah'tan korkuş degende nimi dep düşündü hiç düşünmedim ben. Bu Allah'tan korkuş degen mesuliyet mesela her bir gep sözünde, yazgan narsangda, qiliqingda hammadan men Allohga hisob berman deb qilamiz bu ishni hamda. Endi shunda qalaymagan, bo'lmug'ur, ayda ig'volar, yolg'on yavodaq gaplar, kishilarni qaymoqtirishlar, mushuningdan hamda ash odamlar nimani niyat qilgan bo'lsa, shu niyatiga yetadi hamda. Ayda yomon niyat bilan ayda qilgan bo'lsa, uniki yomon niyatiga loyiq Alloh taolo
Cazasını berdi. Eğer hatalaşıp bilmeden kılgan bolsa Allah Taala ularni kechirsin. Ahir deymiz hamda Allah hemmelerni hidayet kılsın, doğru yolga başlasın. Aşık qarindoshlarimizni yaxshi yolga başlasın hamda. Ve la tahkum aleyselike bihi ilmun deydi Allah Taala. Sen bilmegen narsan hakkında sözleme deydi. Hakkanda narsani bir o'qib beqib, ko'rib beqib, tekshirib beqib, obdan muhokama qilib, aqli bilan, shariat bilan muhokama qilib, undan gap qismi, keyin gap qismi, ya'ni ulgurdi. Ammo qilib bo'lgan bir gapni qaytarib olib bo'lmaydi. Tükürükni og'ziga og'ilib bo'lmagandekdan qaytarib olib bo'lmaydi. Qilmagan gapni keyin qilib olib bo'ladi. Lekin o'shunda bir ishlarga oldirmaslik kerak. Allohdan qo'rqish kerak, hisob berishdan qo'rqish kerak. Ammo bir insonlarga aziyatlarni berib, dil azoni qiplab, 1000 qatim haj qilsaqmi, 100 ming qatim Qur'onni tavob qilsaqmi, kecha kunduz namoz o'qisaqmi, Alloh taolo ani kechirmaydi. Chunki ma ibodatlarimiz aninga ani qutqizolmaydi. Yana bir hadisni bildigo, islomiylar hadisul muflis deydi, mashhur hadis ham deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalarga sizlar qanday odamninki quruq qo'l qolguchi, hech kimisi yo'q odam deb bilisizlar degan ekan, dinar yo'q, dirham yo'q, hech kimisi yo'q odamni biz quruq qo'l qolgan odam deymiz degan ekan, qiyomat kuni mening ummatimning ichidan nurg'un kishilar bor. Nurg'un namoz bilan keldi, nurg'un ro'za, nurg'un haj, nurg'un savobli amallar, butun zakot, butun farzlarning hammani qilgan. Keladi shuni bilan. Lekin u birini haqoratlagan, birini tillagan, birining haqqini yegan, birining obro'yi bilan o'ynashgan, ashunda qilib yurib, buningki shu qilgan shu yaxshi amallari shu haqsizlik qilingan kishilarga ilib beriladi deydi. Buningki agar yaxshiligi namoz, ro'za degan ibodatlar tugab qolsa, kishilarning gunohi buningga yutilib, undan bu do'zaxga tashlanadi. Sahih hadis hamda. Mushullarda tafakkur qilsak, biz masalan oyatlarni o'qiymiz, hadislarni o'qiymiz, da tafakkur qilib, o'zimizni selishtirib, o'zimizni hisob olgan bo'lsak, albatta qo'rqinchli masala, bu qo'rqinchli masala, mas'uliyat masalasi hamda. Allah razı olsun. Hakikaten bazı mında selbi uçurlarını yazgan o adamlar zaten bir garazlik adamlar. Ya kendi dahinde düşman ba ya ki çok şeytini yazdığan ya haset kılıp yazıdı tahtında. Ama oturdu benim ki hayran boğanım. Bazı saddık kişilerimiz onu aslında bilip bilmeylerken de toplağa etüdüğün, taht etüdüğün bir işler varken. Bu elbette elinde faydasız nasıl şirik olanım günaha. Şun binasının toplumunu etiş için bir hadisini atmakçı olsan o hadis sahih mi, doğru hadis mi? Ya bir kimde öyle oturuplar şeytandan bir ispidep uydurma hadisini yazıp koydu mu? Bir adamın hakkında bir gapni koysan mı? Bu hak, bu rast gap mi, yalgan gap mi? Bunu sürüştürüp ben tartış lazım idi. Absus, nuru kullan üzeri aklın dep yaxşı dep qaralgan adamlar ama munda qarasak Facebook'da ayında ahli uçurlarını selbi uçurlarını tartışqana konu bölüdük. Ne icabi insaniyet faydası var neyse olsa taqat qo'ymaydigan, taqtim qulim bo'lmaydi yoki. Demek şu taqat aşında üzü saddi aqqın degandek buningmi qalbida bir yerda bir illat var adamda ekan deb o'yladim endi. İllat bor, endi bizning eng cho'ng dushmanimiz nadonlikda endi. Ma Saudiya Arabistonining ulamolaridan katta bir ulamo munda deydi. Hozirgi zamonda mush parmoqimiz bilan do'zaximizni, jannatimizni nayt asan belgilay olamiz. Bir parmoqli bilan gap qo. Mush parmoq bilan yaxshilik qila olaysan, yomonlik qila olaysan endi. Masalan, shu yaxshi narsalarni mush parmoqingga taqitsan, taqatqan sana savob bo'lsin ama ballighu anni walau ayat deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Mendan bir oyat olsun yetkizinglar deydi. Nima? Alloh taolaning dinini yetkizgan odamga savob bo'ldi. Ammo ish qilib inson musulmonlarning orasida bölgünçilik paydo qilgan, musulmonning aqidasiga ziyon yetkazadigan, insonlarningki yuz obro'yiga ziyon yetkazadigan, masalan, nahaq mushunda zulm, haqsizlik qiladigan mushunda ishlarni shu parmoqimizni taqtib qo'ysak, shu gunohkorlar o'xshash gunohkor bo'lamiz hamda shirik bo'lamiz shuni bilan degan gapda hamda. Allah razı olsun. Hurmatli ko'ruvchilar, programmamizni bu yerda oxirlashtiramiz. Ko'ngil qo'yib ko'rib berganingiz uchun ko'p rahmat. Keyingi sallarda qayta uchirish umidi bilan har biringlar bilan xo'shlashamiz. Xayr va salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.